Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Azim muhtasar tefsiri. Şeyh Alauddin Mansur Rahimahullah. Bakara Suresi. 174. ayet. İnnellezîne yektumûne mâ enzelallâhu minel kitâbi ve yeşterûne bihi semenen qalîlen ulâik mâ ye'kulûne fî butûnihim illen nâra ve lâ yukellimuhumullâhu yevmel kıyâmeh. وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ Allah nazil qilgan kitob, Tavrotdan iborat bo'lgan narsani, ya'ni Tavrotdagi Muhammad alayhissalomning sifatlari bayon qilingan oyatlarni yashiradigan va uni ozgina qiymatga sotadigan kimsalar qorinlarini faqat olov bilan to'ldiradilar. Ularga qiyomat kunida Alloh so'zlamaydi va ularni gunohlaridan poklamaydi. Ular uchun alamli azob bordir. 175-oyat. أُولَٰئِكَ الَّذِينَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَىٰ وَالْعَذَابَ بِالْمَغْفِرَةِ فَمَا أَصْبَرَهُمْ عَلَى النَّارِ Ana o'shalar hidoyat o'rniga zalolatni, mag'firat o'rniga azobni sotib olgan kimsalardir. Ajabo, ular jahannam o'tiga muncha sabr toqatli ekanlari. 176-oyat. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ نَزَّلَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي الْكِتَابِ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ O'sha azob Alloh kitob Tavrotni haq bilan nozil qilgani Yahudlar esa o'sha haqiqatni yashirganlari sabablidir. Alloh taolo Tavrotda Muhammad payg'ambar haqida haq so'zni nozil qilgan edi. Yahudiylar bo'lsa, odamlar Muhammadga og'ib ketib, bizlar hurmat e'tibordan va kelayotgan hadiyalar, daromadlardan mahrum bo'lib qolmaylik deyishib, mana shu haqiqatni yashirganlari uchun do'zax azobiga duchor bo'ldilar. Albatta, kitob haqida ixtilof qilganlar doimiy tortishuvdadirlar. Ya'ni, ular hech qachon haq bilan kelisha olmaydilar. 177-oyat. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billah ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أُولَٰئِكَ الَّذِينَ صَدَقُوا وَأُولَٰئِكَ
ulaika humul muttaqun. Yuzlaringizni mashriq va mag'rib tomonlariga buraverishingiz yaxshilik emas. Balki Allohga, oxirat kuniga, farishtalarga, kitoblarga, payg'ambarlarga iymon keltirgan, o'zi yaxshi ko'rib turib, molini qarindosh urug'lariga, yetim yesirlarga, miskin bechoralarga, yo'lovchi musofirlarga, tilanchi gadolarga va qullarni ozod qilish yo'lida beradigan, namozni to'kis ado qilib, zakotni beradigan kishi yaxshi kishidir va ahdlashganlarida ahdlariga vafo qilguvchilar va xususan og'ir va kulfatli kunlarda va jangu jadal paytida sabr toqat qilguvchilar yaxshi kishilardir. Ana o'shalar chin iymonli kishilardir va ana o'shalar asl taqvodorlardir. 178-oyat. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء اتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. أي مؤمنلر sizlarga o'ldirilgan kishilar uchun ozod kishi muqobiliga ozod kishidan, qul uchun quldan, ayol kishi uchun ayoldan qasos olish farz qilindi. Endi kimga birodari tomonidan bir oz af qilinsa, ya'ni qotildan qasos olish o'rniga tovon olishga rozi bo'linsa, u holda yaxshilik bilan bo'yinsunish va unga chiroyli suratda tovon to'lash lozimdir. Ya'ni qotilning o'ldirilmasdan tovon to'lashiga rozi bo'lgan taraf qo'pollik qilmay, qo'rqitmay kutishi, qotil taraf esa cho'zmasdan, xiyonat qilmasdan tovonni to'lashi lozimdir. Bu hukm Parvardigoringiz tomonidan berilgan yengillik va rahim shafqatdir. Bas, kimki shundan keyin haddan oshsa, masalan, tovon to'langandan keyin ham qotilni o'ldirsa, uning uchun alamli azob bordir. 179-oyat. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Sizlar uchun qasosda hayot bor, ey ahli donishlar. Shoyat jinoyatlardan saqlansangizlar. Ya'ni har qanday kishi qasos olinishini o'ylab, o'zini qotillik qilishdan tiyadi. Demak, qotildan qasos olish hukmi borligi sababli juda ko'p qotil va maqtul o'ldiriluvchi bo'lishi mumkin bo'lgan kishilarning hayoti saqlanib qoladi. 180-oyat. كُتِبَ عَلَيْكُمْ إِذَا حَضَرَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ إِنْ تَرَكَ خَيْرًا الْوَصِيَّةِ لِلْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ بِالْمَعْرُوفِ حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ. Birovingizga o'lim kelgan paytida agar u o'zidan keyin mol dunyo qoldirayotgan bo'lsa, adolat, to'g'rilik bilan ota-onaga, qarindosh urug'ga vasiyat qilishi farz etildi. Bunday vasiyat qilish Allohdan qo'rquvchilar ustidagi burchdir. Vasiyat xususida kelgan bu buyruq Niso surasidagi meros oyati nozil bo'lishidan ilgari buyurilgan muvaqqat buyruq edi. Keyinchalik meros haqida oyat kelgach,
kimga qancha meros tegishi aniq bo'ldi. Endi vasiyat qilish burch hisoblanmay, ixtiyoriy ishga aylangan va agar birov o'z ixtiyori bilan vasiyat qiladigan bo'lsa, uning vasiyati qoldirayotgan merosining 3dan 1igagina nufuz qilishi payg'ambar alayhissalom tomonidan belgilab qo'yilgan. 181-oyat. فَمَن بَدَّلَهُ بَعْدَمَا سَمِعَهُ فَإِنَّمَا إِثْمُهُ عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَهُ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Kim uni vasiyatni eshitganidan keyin o'zgartirsa, gunohi faqat o'zgartirganlarning bo'ynida. Albatta, Alloh eshitguvchi, bilguvchidir. 182-oyat. Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslah baynahum fala ithma alayhi. İnna Allaha Gafurur Rahim. Endi kim vasiyat qilguvchi tomonidan biron toyilish yoki gunoh sodir bo'lishidan qo'rqsa va vasiyat qilguvchi bilan merosxo'rning oralarini isloh qilib qo'ysa, ya'ni qilinayotgan vasiyatni shariatga muvofiq qilib o'zgartirib qo'ysa, gunohkor bo'lmaydi. Albatta, Alloh mag'firat qilguvchi, rahmlidir.